Salom muxlislar. Ushbu video 1956-yildagi Toshkent haqida. Fransuz suratkashi Jacques Dupake 1956-yilda O'zbekistonga kelib juda ko'p rangli suratlar olgan. U Toshkentga kelganda bu yerdagi quyosh, barqarorlik va odamlarning samimiyligi uni lol qoldirgan. Toshkent allaqachon o'zgarib ketgan, chunki 1966-yildagi zilziladan keyin qayta qurilgan. Keling, Fransuz fotosuratchisining asarlari orqali o'tmishga sayohat qilaylik. Ushbu fotosuratda Lucille Dupake va o'zbek qizi. O'zbek ayoli bolasi bilan. Paxtakor stadioni tomonidan eski shahar ko'rinishi. Mahallaning bolalari. Er va xotin ishdan qaytyapti. Toshkent viloyatidagi kolxoz. Kolxozdagi paxta yig'imi. Paxtani paxta zavodiga olib borish. Toshkent viloyatidagi ko'chalardan biri. Kolxoz mashinasining haydovchisi. O'zbek ayollari. Kolxozchi ayollar. Toshkent viloyatidagi oddiy uylardan biri. Mirobod bozoridagi cho'pon qariya. Beshyog'ochdagi qurilish. Toshkent bozorlaridan biri. Paxtakor stadioni. Eski shahar. Toshkent ko'chalaridan biri. Toshkent pedagogika oliygohi. Hukumat uyi. Anhor. Toshkent Alisher Navoiy ko'chasi. Toshkent hovlisi. Maktab o'quvchi qizlari. Maktab o'quvchi qizlari. Toshkent viloyatidagi temir yo'l. Eski shaharda yashovchi qiz Tongda. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.